поговори, ходи со мной, подруга, семиструнная вся душа. Иван Васильевич Касбини ўзгартиради бадий филмининг айни мана шу сахнасидаги қўшиқ маҳоратли рус ижодкори Владимир Высоцкий томонидан ижро этилган. 30 га яқин филмларда суратга тушган 400 дан ортиқ қўшиқлар муаллифи, рус шоири, ёзувчиси, актёри Владимир Высоцкий ҳаёт бўлганида 85 ёшни қарши олган бўлар эди. Парня в горы тени, рискни, не бросай одного его. Пусть он в связке в одной с тобой, там поймешь. Haqiqat kuychisi sifatida namoyon bo'lgan ijodkorning rollari xalqimiz tomonidan ham iliq qarshi olinadi. Высоцкий kulgili va hajviy lirik qo'shiqlari, romantik balladalari bilan tomoshabinlar olqishiga sazovor bo'lgan. Qudratli zavq va haqqoniyat tuyg'usi bilan yo'g'rilgan, kuchli ichki hissiyot va zo'r ehtiros bilan ijro etilgan fojiali asarlari xalq tiliga tushgan. Значит, рядом с тобой чужой. U konsert dasturlarini bir necha bor o'zbekistonlik muxlislariga ham taqdim etgan. Ijodkorning hayoti va ijodi hamisha ulug'lab kelinadi. Высоцкий tavalludining 85 yilligi munosabati bilan shahrimizdagi bolalar musiqa va san'at maktabida musiqiy badiiy kecha bo'lib o'tdi. На братских могилах не ставят крестов, и вдовы на них не рыгают. Rus madaniyati markazi tomonidan tashkil etilgan tadbirda falsafa fanlari nomzodi Ravshan Nazarov Высоцкий hayoti ijodidagi o'ziga xosliklar, boshqa ijodkorlarda takrorlanmaydigan dadil qarashlari haqida gapirib o'tdi. Shuningdek, ijodkorning mashhur qo'shiqlari yozuvchi Vladimir Fetisov tomonidan ijro etildi. Нет меня. Я покинул Россию. Мои девочки ходят в соплях. И я теперь свои семечки сею на чужих елисейских полях.